Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Oldi bilan xabarlarimizning muhim mazmunlarini tanishtiramiz. 37 davlat Xitoyning Sharq Turkistondagi siyosatlarini qo'llab, Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga imzoliq maktub yo'llagan. Xitoyning digital Gulag ichida nomli hujjatli film Sharq Turkistonda yoshirin suratga olingan. Turkiya 15-iyul kunini unutmaydi. Mamtili Tevfik haqida. Tövəndə diqqətlə xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. 10-iyul günü Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kişilik hukuk kengişiga a'zo 22 devlet Xitoyning Sharq Turkistonda yo'l qo'ygan lager tuzumi va boshqa ta'qiblar siyosatlarini qattiq tanqid qilib, o'rtaq bayonan qilgandan keyin Xitoy tarafi o'zining Sharq Turkistondagi siyosatlarining 37 davlatning qo'llashiga erishganligini ilgari surgan. Reuters agentligining xabar qilishicha, Saudiya Arabiston, Kuvayt, Rossiya qatorliq 37 davlat 12-iyul juma kuni Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga imzola xat topshirish orqali Xitoyning Sharq Turkistonda yo'l qo'ygan siyosatlarini qo'llaydiganligini bildirgan. Xabarda bayon qilinishicha, Reuters agentligi muxbiri xatni bevosita ko'rgan bo'lib, uningda terrorlik va radikallikning g'oyat zo'r tahdidiga uchragan Xitoy atalmish Xinjiangda terrorlikka qarshi turish va radikallikni tugutish yo'lida kasbiy mahorat bo'yicha tarbiyalash qatorliq bir qator tadbirlarni oldi. Uning bilan rayonda bexatarlik qayta barpo qilinib, hamma millat xalqining asosiy huquqlarining kafolatga ega qilinganligini, bu sababli 3 yildan buyon rayonda bir qatim terrorlik voqeasi yuz bermaganligini, kishilarning baxt va xotirjamlikdan to'liq bahramon bo'lganligi deyilgan ekan. Mazkur o'rtaq imzoli xatga Saudiya Arabiston, Rossiya, Shimoliy Koreya, Venezuela, Kuba, Belorussiya, Birma, Filippin, Suriya, Pokiston, Oman, Kuvayt, Qatar, Arab Birlashma Xalifaligi, Bahrayn va bir qator Afrika davlatlarining Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi elchilari tomonidan imzo qo'yilgan ekan. Kishilik huquqni kuzatish tashkiloti Xitoy sir direktori Sofi Rijardison bo'lsa, Twitterda bu haqda bergan bahosida yuqorida qo'l qo'ygan davlatlarning asosan degidek kishilik huquqni dafsanni qiluvchi davlatlar ekanligini bildirgan. Chet ellardagi Uyg'ur kuzatuvchilar bo'lsa, Xitoyning Sharq Turkistondagi siyosatlarini qo'llab imzo qo'ygan Saudiya Arabiston boshchiligidagi bu atalmish musulmon davlatlar o'zining nomussizligini, sharmandalarcha ikkiyuzlamachiligini yana bir qatim isbotlab berdi dedi. Sharq Turkistondagi yuqori texnikalik nazorat sistemasi va lagerlarga oid amaliyotlar to'xtamay oshkorlanmoqda. Moliya vaqti gazetining xabar qilishicha, yaqinda kod ismli bo'lgan bir film ishlagich Saudiya qiyofatida Sharq Turkistonga berib, rayondagi yuqori besimli vaziyatni yoshirin suratga olgandan keyin Xitoyning digital Gulagi ichida mavzuliq bir hujjatli film ishlagan. Mazkur filmda 2017-yildan beri Sharq Turkistonda shakllangan lager va nazorat sistemalari haqida ma'lumotlar berilgan ekan. Uningda 2017-yildan beri Sharq Turkiston jamiyatining har qatlam, har sohasiga tava bo'lgan millionlarcha kishining g'oyib bo'lganligi, lager qamalmay qolgan Uyg'urlarning ishiklari oldiga o'rnatilgan sonliq ma'lumot kodi va sanoqsiz kameralar, har xil turdagi tekshirish punktlari orqali qattiq kontrol qilinganligi, uylarga qo'shmoq tuqqan nomida Xitoy o'rlashtirganligi va har bir kishining normal diqqat qilishga tegishlik va xatarlik degan 3 xil kategoriyaga ayrilganligi, lagerlarning qandaqdir kishilarni tarbiyalash va yetishtirish o'rinlari emas, balki ularning ruhini asta-asta o'ltirishni maqsad qilgan o'rinlar ekanligi bayon qilingan. Filmda yana Uyg'urlarni tadqiq qilish bilan shug'ullangan derdibaylar va Rayin Tam qatorliq mutaxassislar ziyorat qilingan. Kompyuter to'g'ri bexatarlik mutaxassisi Greg Walton bo'lsa, filmda qilgan so'zida insonlarning xususiy erkinligiga zo'r tahdid hisoblangan yuqori iqtidorli nazorat texnikalari navbatda Uyg'urlarga tajriba qilinmoqda. Xuddi tajriba chashqanlardek qo'llanilmoqda degan. Xabarda bu hujjatli film ishlaguvchining Uyg'urlarning navbatdagi ichinishli holini suratlab berish uchun nihoyat zo'r jasorat bilan Sharq Turkistonga borganligi alohida eskartilgan. 2016 yılı 15-iyul kechasi Fatullahchi terrorlik tashkilotining harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ash o'rni harakatida shahid bo'lgan qahramonlar unutilmaydi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Chicago shahrida, Avstraliyaning Melbourne shahridagi jamoalarda Fatullahchi terrorlik tashkilotining 15-iyul harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ash qilmishining 3-yillik munosabati bilan faoliyat uyushtirilib, Anadolu agentligi tomonidan tartilgan fotograflar harbiy siyosiy o'zgarish qo'zg'ashga o'rinish qilmishi asnosida tartilgan ko'rinish va videolar kirgizilgan qisqa film Turkiyaning Chicagodagi konsulxonasida o'tkazilgan 15-iyul milliy irodaning yuksalishi nomli faoliyat ko'rsatildi. Faoliyatga turk va yerlik jamiyatning a'zolaridan sirt ba'zi davlatlarning diplomatlari qatnashdi. Faoliyat oxirida vatanni qo'g'dash yo'lida jinini fido qilgan barliq shahidlar bilan g'ozilarga duo qilindi. Uyg'ur hozirgi zamon adabiyotining tunilgan vakillaridan biri Mamtili To'xtaji 1901-yili Atishning Bo'yamat yezisida Tevib oilasi dunyoga kelgan bo'lib, keyin Turkiyaga chiqib oz mazgil o'qigandan keyin Atish qaytib kelib diyorimizda yangicha fanniy maktab echish to'lqin qo'zg'ab, 10 yilga yetmagan vaqtda bir asrlik o'zgarish musofasini tamomlagan. 1937-yili Shinsay turmasida o't qo'yib kuydirib etilgan.
Mamtili Efendi özünün qısqıgın hayatida Uyghur Yeniçi Ma'arif hareketini bundan 80 yillar burun ma'rifat yurti Atuşda Uyghur Yeni Ma'arifining mash'ini negiz ko'tarib, Uyg'urlarning milliy hayotiga o'chmas tuhfalarni qo'shgan. O zat 1926-yili chet eldagi musofirlik hayotini boshlagan bo'lib, elimizda yo'lida dastlabida Sovet ittifoqining Shamay shahriga borgan. O yerda bir mezgil hayot kechirgandan keyin O'rta Osiyoning ilm-fan madaniyat beshliklaridan biri Toshkent shahriga borgan. Toshkentda oshxona va boshqa o'rinlarda ishlagan. Atush va Qashqardan chiqib ketgan oq ko'ngil qarindoshlari bilan uchrashib sirdoshgan. O'qish orzusi kuchlik Mamtili boshqalarning yordami bilan o'qish fursatiga ega bo'lgan. Ayni vaqtda murakkab ijtimoiy muhit ta'sirida o'zining bilim olish orzusining bu yerda amalga oshmaydiganligini his qilib, 1928-yil yozda Qrim orqali Turkiyaning Istanbul shahriga yetib borgan. Necha yil jafoliq turmush ichida tovulinib bilim egallab, 1929-yildan 1932-yilgacha bo'lgan 3 yillik o'qish jarayonida haqiqiy bir layoqatli o'qituvchiga xos salohiyatni hozirlagan. Shu vaqtlarda Xo'janiyaz Hoji boshchiligidagi Qo'mol dehqonlar inqilobi to'g'risidagi xabarlar matbuotlarda e'lon qilingandan keyin 1933-yili yurti Atush qaytib kelib, o'z yurtida oldi bilan ma'rifning afzallik to'g'risida tashviqot, targ'ibot ishlari bilan shug'ullanib, kuchlik jamoat fikri tayyorlagan. Yangi ma'rifni qo'llab-quvvatlaydigan taraqqiyotparvar kishilarga tayinib, yangi maktab qurishning tashkiliy moliya masalalarini hal qilgan. Ondan o'qitish tarbiyalaydigan qisqa muddatli kurs ochgan. Buning bilan butun hayot avasida yangi maktab qurish to'lqini ko'tarilib, Atushning 24 kantida 24 boshlang'ich maktab ta'sis qilinib, Uyg'ur ma'rif tarixida yangi sahifa ochilgan. Bu maktablarga dastlabki qadamda 10 mingdan ortiq o'quvchi qabul qilinib, Atushda misli ko'rilmagan yangilash, oqartish vaziyati shakllangan. Mamtili Efendi 1935-yil yozda o'xshash forma kiygan 100 nafar o'quvchini tanlab, yana izchilar atriti tashkillab, o'zi bosh bo'lib, marsh va naqshlarni aytib, Fayzobod, To'qqizoq, Opal, Toshmiliq, Yenisor va Qashqar shaharlari atrofini aylib, yangi ma'rif va uning natijasini tashviq qilgan. 1937-yilning boshlarida Shingsay Sharq Turkistonda oq terrorlik vaziyati paydo qilib, taraqqiyotparvar, ma'rifatparvar zotlarni turli patnomlar bilan bostirgan. Shu yil aprelda Mamtili To'xtajimo dars o'tayotgan yerida qo'lga olinib, Qashqar shahridagi Yovoq teraklik turmasiga tashlangan. 1937-yil 30-may kuni saharda Qashqar Yovoq turmasiga qamoqliq 300 dan ortiq siyosiy mahbus turma o'ylisiga yolab elib chiqilib, o'q tutilgandan keyin benzin chechib ko'ydirib etilgan. Mavlonov bilan Qodir hojining boshlamchiligida ijro qilingan bu mislsiz qirg'inchilikda millatning istiqboliga va uning tarixiy taqdiriga haqiqiy husnda ko'ngil biladigan, xalqni nodonlikdan, qulluqdan qutuldirish yo'lida shonliq faoliyatni olib borgan madaniyat, ma'rif jangchilari ichinishli holda o'ltirib etilgan. Bu jangovar vatanparvar, millatparvar zot qisqag'in hayotini oxirlashtirib, tariximizda unutilg'isiz ta'sirlarni qoldirib ketgan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.